Xo'p, darsimizni davom ettiramiz. Bu yerda birinchi titki testini 5-6 bo'limini ko'rib chiqamiz. Bu yerda shartida taymil titko pogiva kachi iojinin maril ko'rishibsho deyilgan. Quyidagini eshitib, namuna bilan o'xshash, mos tushadigan, ya'ni bog'lanadigan gapni tanlang, toping deyilgan. Namunani ko'radigan bo'lsak, bir kishi aytayaptiki, anyonghi kaseyo. Anyonghi kaseyo degani bu yaxshi boring yoki xayr ma'nosida kelardi. Yaxshi boring tarjimasi ham yaxshiroq chiqadi. Endi javoblarni ko'radigan bo'lsak, annyon haseyo, assalomu alaykum, oso oseyo, xush kelibsiz, annyon hi keseyo, yaxshi qoling, yoki anjiseyo, bu yerga o'tiring ma'nolari kelyapti. Bu yerda to'g'ri javob 3 ekan, ya'ni sizga birov annyon hi keseyo, ya'ni yaxshi boring desa, siz aytasiz annyon hi keseyo, yaxshi qoling. Bu namuna edi. Endi 5-ni ko'rib chiqamiz, qarang. 4 balli savol ekan. Bu yerda asosan iboralar keladi. Ya'ni sizga birov rahmat desa arzimaydi, kechirasiz desa hech qisi yo'q, yoqimli ishtaha desa ovqatchu rahmat. Shunaqa iboralar keladi. Biz endi audiosini eshitib, boshini ko'rib chiqamiz mana. 다음을 듣고 보기와 같이 이어지는 말을 고르십시오. 보기, 안녕히 가세요. 안녕히 가세요. 정답은 3번입니다. 5번. Xo'p, mana 5-chi dedi. Audioni eshitishdan oldin tarjima qilib olamiz. Mana chuka hamnida. Tabriklayman. Komapsimnida. Rahmat. Kvenchansimnida. Hech qisi yo'q. Algesimnida. Tushundim ma'nosida keladi. Endi eshitamiz. 내일이 제 생일이에요. 내일이 제 생일이에요. Hop, eshitgan bo'lsangiz, neiri che sengiri eyo dedi. Ya'ni neiri ertaga, che mening, sengiri eyo tug'ilgan kunim deb aytdi. Shunda u tug'ilgan kunni sizga ma'lum qilsa, siz nima deyishingiz mumkin? Chuka ham deydi, tabriklayman deyishingiz mumkin. Ya'ni rahmat demaysiz, hech qisi yo'q demaysiz, tushundim demaysiz. Javob 1 bo'ladi. Keyingisi 6-si. Mana 3 balli savol ekan. Chal putak ham deydi. So'zma-so'z tarjima qilsak, chal degani yaxshi, putak hada iltimos qilmoq. Lekin bu umumiy ma'noda chal putak ham deydi, intiqlik bilan kutaman ma'nosini beradi. Anyonghi chumuseyo. Yaxshi uxlang, yaxshi yoting. Mannaso pangapsim deydi. Tanishgandan xursandman yoki uchrashgandan xursandman. Va 4-javob chamkamman kidaryo chuseyo. Ozgina kutib turing ma'nosida keldi. Endi audiosini eshitib olamiz. (6번) 김진수 씨 좀 바꿔주세요. 김진수 씨 좀 바꿔주세요. Hop, eshitgan bo'lsangiz, Kim Jinsu shi chom pakvo chuseyo. Kim Jinsu shi chom pakvo chuseyo dedi. Bu yerda endi so'zma-so'z tarjima qiladigan bo'lsak, Kim Jinsu shi bu bitta odamning ismi. Chom degani iltimos ma'nosida keladi yoki tarjima qilmasangiz ham bo'ladi. Ya'ni bu odobni, kamtarlikni ifodalaydi, kamtarlikni. Pakvo chuseyo degani pakkuda almashtirmoq, pakvo chuseyo almashtirib bering. Ya'ni bu telefonda aytilyapti. Pakvo chuseyo telefonni shu kishiga bering ma'nosini beradi. Telefonni Kim Jinsuga bering. Shunda mana intiqlik bilan kutaman, yaxshi uxlang, uchrashgandan xursandman deyish xato. Shunda faqatgina 4 bo'ladi. Chamkamman kidaryo chuseyo. Ozgina kutib turing ma'nosi keladi. Xo'p, ikkinchi video darsligimiz shu joygacha. Ya'ni birinchi titki testini 5-6 titkilarni tahlil qildik. Yaxshi tushundingiz degan umiddaman.